O'yladim ki, manimcha dedim, manimcha bu ketishi Sarvarga точно olib qoladilar dedim. Sarvar akam qattiq tayinladi, qoladigan bo'lib Ha, o'sha kecha chunki ikki marta nima Doim dedi, duminglar tutsin. Shunda kecha nima, dadangiz bilan kelavering deydi. Aytdim, boraman dedim. Jannatim dadam bilan boraman dedim. Jannatim dadam. Davlatim, davlatim, jannatim deb to'g'risini aytavering. Jannatim modadayi. Qo'yib yuborgan. Toshbo'ron o'ldirsak qo'yib yuboring. Nima ekan, qanaqa ilon? Ilon. Tog'a orqasiga tushib olib, jiyan tog'anikini Tog'ani ilonini ushlab olibdi. Tog'a katta ilon ushladim Tog'a deydi. Ilonni yo'g'onini ushladim desa, qo'yib yubor jiyan. Tosh bilan uraman deydi, boshiga uraman deydi. Tobutda yo'g'onaman. Buxoroliklar shevasi ham kam edi aka, kulasdi. Ilonni yo'g'onini ushladim. Ha. Qo'yib yuboring deydi. Haligi ham jinni bo'lib qoldi-yu. Shunga ham hozir yetishmaydimi deymanda shu. Aka, hozir shunaqa moda bo'ldi. Masalan, bitta qal'ani yo'li zerkarli, mana tog'da yaqin manzaraga qarab. Tunnelda tushganingizdan keyin ana Namangan postini o'tkazgan. Manga mana shuni Angren bilan Toshkent. Shular deydi, ko'pchilik uylar yoqdi deydi. Nima deydi? Ularni shoxsi semiradi наоборот. Ha, shu semiradi, bu men bilmayman o'zi. Наоборот, sal tashlarsan, ixcham bo'ladi. Ya o'sha. Yoshsan san. Aka, man deb aytdim. Rosa futbol o'ynardi. Ko'chadan kam futbol o'ynardi. Bahodir. Yovvoyi beradi. Bugun darvo olishib o'sgan bedana bu. Lochinlarni tagidan qochib chiqqan bedana bu. O'zigina aytyapti. Qo'shib oldi. Hali ko'p qo'ygan shahri demadi. Sakrab. Endi senga oldinga olib kelish bedana. O'zing bilan aqlgin deb, sayrak qil deb. Bu turishda sayragan o'xshamayapti. Ya'ni sen harakat bo'lmagan katta sayrash. Biz shashlik yeyman deb. Haringizni aslida yechib qo'yib yuboravering. Aynan kelsa. Baqa bering. So'maga olib borib bering. Bunaqa o'zini uchirib olib ketib qoladi. Bu yoqda harakat to'xtatadi. Eplolmay qoladi. Ularga shunaqa bo'ladi, eski shaharga olib borib keldim Andijonga. Kimniki? Ha. Bu nima kattakanlarniki. Ha. O'shanga sizdan qo'yib yuborsangiz eski shaharga olib borib kelamiz deb. Ba'ziga juda Juda gapingdan bildiki, o'sha bersan yaxshi uchirmagan. Quduz bilan kichkina kuyov yaxshi biladi bular. Ba'ziga juda qulay. Sho'x. Qaynotamga tavarrux kerak deydi-da. Xudoyorxonni yoniga olib kirib chiqadi, taxtiravoniga o'tirgizib chiqadi. Kim chiqyapti? Hasancha. Voy balam ketdi. Andijonga borib borib cho'ntaq qilib varillatib kelyapti. Buyami? Bechora rahmatli Rashanim dudlagan yo'q, hamma dudlab ketdi-da, qo'yganni. Eslab keldilar-da. Internetga tushgan surat. Va avvalga yana kutaman davom. Qo'y. Bo'sh kelma. Kuyovingizga ayting, bir qorasini bersa oldinga o'tkazib yuboramiz degan. Birinchilar. Kallasini abi chiqardir oldi. Kallasini chiqargan qoladiki. Al qo'rqib ketdilar, nimani kallasi deb. Qo'rqitib yubordi, kallasini chiqardi. Ani tashladim sizlarga. Ha, tashlab beray, farqi. Endi sizlar rang tashlab uyaldim-da, tortindim. Tashlab uyaldim, hali nima tashlab yuboribsiz u? Kop-katta pensiyaga chiqqan odam. Aka, ro'za kunida. Ro'za Ro'za pani. Ishini to'ldirib ketdi. Ro'za kuni ro'za pani tashlab Ha, video tashladi. Uylansa shunaqa gumbullagan uylarni tashlab yuboribsiz. Ha, ya u yerinda hozir tashlab beraman. Hop, tashlab beraman. Qog'ozga o'ralgani ham bor. Oo. Nima, ro'za pan tashlab yuborgan. Ro'zada ro'za pani. Qarigandan keyin qirral ochiladi. O'qimadimi yoki kimdandir? Man sizga o'sha tashlamoqchi edim shuni. Buni baqa tashlamaydi, qayningizga tashlaydi. Davlat tashlagingiz va armonda o'tib ketaveradi. Hamma tashlaki man manga tashladim. Aytolmasdan. Aytolmasdan armonda ko'rib o'tib ketaveradi. Buni aytish kerak endi. Desa borib qorin past bosilib qoladi. Endi Bosib qoladi deysizmi? Yechib ko'rsataman, o'yga toshib ketadi-da. Buni qo'yaverib zerikka bu boshqalarni nariga o'tmaydi. Qachondan ba'zi? Pasaytirib oling. Safar ko'rsatadilar, ko'rsatadilar. Hali ko'rsatdi. Nima, kaltakdan ko'rasanmi bir? Bo'yniga urma keyin. Bu safar ham agar ololmagan bo'lsa bilmadim endi. Menda pechat bor, urib beraman. Qorong'ida ko'rsatasan faqat. Mana shu o'zi O'taverarkan. Bu kinishkalar ko'rsa qarash kerak. Mat geroinani ko'rsatadi. Ha, u o'sha haligacha o'tardimi masalan? U demak o'tmagan u. San malikini ko'rsat bo'ldi. Bu butun SSRga o'tkazib o'tmadi. Yo, u uyda nayzangilga o'tmabdi u. Demak, adikidan o'tkazolmabsanmi? Demak, sen o'tmagansan. Mustaqilliknikida. O'shanga. Ishqilib, ha, bugun ruxsatni oldingmi, aniqmi? Buni SSR his qilgani siz his qilmaysizmi? Sahargacha olib turadi faqat. Sahargacha. Chap o'ngga qarshi to'g'riga soladi. Endi erkatoyim qaynatani hali qaynataniki osilavermay o'zi qaynataniga bir egilishlik qolgan. O'shanga dada keling. Tagidan tirab turibman. O'shanga malham topmay keldik. Dalda beraman deb borini sindirib yubordi. Yana bittasi qolgan chiqarilmagan. Bittasi qolgan keyin singandiki skochlayapti. Temir yo'lda relsida qo'yib. Bo'lsa bu kelayotganimizda to'xtasak bo'ladi, chunki suvni oldi joyi bor edi-da.